massa haqida 100 ta fakt qani ketdik asl ismi shuhrat familiyasi Alayorov, hozirda 30 yoshda massa taxallusida ijod qiladi massa mehnat asosida sanoqsiz soqqani aylantirish ma'nosini anglatadi kliplardagi massa shunchaki obraz hisoblanadi hayotda bunday emas hozirda moddadan ko'ra qulaylikni afzal ko'radi olor notin kiyimlar do'koni egasi hisoblanadi batanidagi tatulariga juda ko'p vaqt pul va e'tibor sarflaydi replarni doimo o'zbek tilida kuylaydi buning sababi o'zbek rep san'atini ko'tarish deb aytgan instagramda massa 38 sakkiz ostida faoliyat yuritadi 38 soni 3 va 8 sonlarini yoqtirgani sabab kelib chiqqan birinchi qo'shig'ini 15 yoshida aytgan zalga haftasiga 4 kun qatnaydi mushaklarni o'stirish uchun kimyoviy mahsulotlardan iste'mol qilmaydi reper uchun she'rlarni boshqa birov yozib berishi uyat deb hisoblaydi oilada ikkita farzand dan kichik ukasi bor ukasining ismi bahodir tushdikesh treka ustida bir yildan ko'proq muddat ishlagan toshkent shahrida tug'ilib voyaga yetgan oilali hisoblanadi ayolning ismi anetta turmush o'rtog'i bilan sport zalda tanishishgan qahramonimizning qizaloq farzandlari ham bor ismi meka talabalik vaqtlarida ma'lum muddat amerikada yashagan universitet orqali wor travel qilib ketishgan u yerda massa mustaqil bo'lish va hech kimdan yordam kutmaslik kerakligini o'rgangan yoshlikdagi kumiri 50 sent bo'lgan yarim dollar iqtisodiyot kollejini qizil diplomga bitirgan vestminster universitetida o'qigan ammo bitirmagan yoshligidan san'at sohasida faoliyat yuritishni xohlagan omad tushunchasiga ishonmaydi mehnat orqali barchasiga erishsa bo'ladi deb hisoblaydi massa nomi ostidagi chiqqan eng birinchi taronasi muomala hisoblanadi klipi youtubeda birinchi 5000 ta prosmotr yigqanida hammaga maqtangan o'sha paytlari deyarli barcha kommentariyalarga javob qaytarishga harakat qilgan dumba eng katta mashhurlikka erishgan qo'shig'i hisoblanadi repga kirib kelishiga sababchi otasi deb hisoblaydi sababi yoshligida otasi hamda massa birgalikda MTV dan reperlar chiqishlarini tomosha qilishgan gitler tri meni fikrimcha desam ham lekin bu men hammani nomidan gapirdim degani emas bu o'zimi fikrimni aytdim degani yoshligida juda ozg'in bo'lgan semirishga zalga chiqishi sabab bo'lgan kuniga o'rtacha 4-5 mahal ovqatlanadi yarim yilcha vaqt yelkasidan jarohat olgani sabab zalga Ko'p kitob o'qishni yoqtirmaydi xonanda gafur bilan duet aytishgan zo'r tvda boshlovchilik qilgan o'sha ko'rsatuv nomi Tuning uz aziza nizomova bilan shu loyiha haqida qo'shiq ham kuylashgan birinchi tatusi ko'kragiga chizilgan to'ylarda qo'shiq kuylamagan klublarda mehmon sifatida borib turadi massaning asosiy ishi tadbirkorlik hisoblanadi biznes biznes grand mobile bu ios va androidda mavjud bo'lgan multiplayer mobil o'yin bo'lib unda siz har kim masalan qaroqchi yoki politsiyachi biznesmen yoki siyosatchi bo'lishingiz o'zingizga Gentra yoki Mercedes sotib olishingiz hamda qimmat qasrda yashashingiz mumkin video ostidagi havola orqali o'yinni yuklab oling va vigetta promokodni kiritib 30 ming rubl o'yin valyutasini 7 kunlik vip hamda 3 kunlik gelik avtomobiliga ega bo'ling grand mobileni qo'llab quvvatlash uchun play market yoki app storedan ularga besh baho beramiz 2022 yil 14 ta klip suratga olgan 10 yil oldin nyu yorkda 50 Centning konsertida qatnashgan to'ylarga taklif qilishganda doimo rad javobini beradi massa fikricha musiqadan ko'ra matn muhimroq klipda esa ma'nodan ko'ra ha milliy musiqamizni yoqtiradi sochini 3-4 mm dan uzun qilib o'stirmaydi sababi sport va bosh kiyimlarni yaxshi ko'rishida oltita o'zbek reperlari birlashib fisayle qo'shig'ini ommaga taqdim etishgan asl ve bilan ko'plab kliplar suratga olgan hozirda olov degan so'z massaning fishkasi hisoblanadi deyarli barcha kliplaridan beta kanalga yuklab boradi hamma qo'shiqlarda ham ma'no qidirish kerak emas degan fikrda har bir klipida o'zi uchun kamida uchta obraz yaratadi qora va tilla rangni yaxshi ko'radi olor noting do'koni bir yuz kvadrat metr maydoniga qurilgan youtubedagi asosiy daromadi reklamadan nexia 3 avtomobilini 11.000 bir ming dollarga sotib olgan uning tuyningiga esa 5800 dollar sarflagan bundan avval spark avtomobilida yurgan hozirda u mashinani massaning onasi boshqaradi yangi avtomobilning tuningiga 3 oy vaqt ketgan hozirda jetour daion avtomobilda yuradi sifatli ovozi eshitish uchun pulini ayamaydi yoshligidan barchadan ajralib turishga harakat qilgan ko'kragidagi tatuni amerikada chizdirgan qo'liga tatu chizdirib bo'lgach infeksiya tushirib qo'ygan shunda 5 kunda bitadigan tatu 3 haftaga tuzalgan toshkent parkvuda новострoyka uylardan xarid qilgan rемонтtsiz ikkita kvartirani bir yuz dollarga sotib olgan ofisda oltin taxti bor o'zi aytishicha bunaqa kurs faqat Amur temurda va unda bor oyga o'rtacha 5000 dollar xarajatlariga ketadi do'konning oylik sof foydasi 3000-4000 dollar atrofida bo'ladi instagramiga ham reklamalar joylab boradi kliplariga o'rtacha 1000 dollardan 3000 dollargacha sarflaydi studiyasiga 50000 dollardan ko'p pul sarflagan dumba treki boshida prikol qilib yozilgan nexia 3 mashinasini umid ismli muxlisi sotib olgan umuman alkogol iste'mol qilmaydi massa oddiy oilada tug'ilgan yoshlik paytlari har kuni ko'chalarda bolalar bilan urushishgan bir marta bokschi boladan kaltak yegach boshqa umuman urushmaslikka qaror qilgan sevgi haqida umuman qo'shiq eshitmaydi qahramonimiz o'zbek repi kelajagiga ishonadi hozirgi kunda viloyatlararo klublarda kichik konsertlar qo'yadi so'nggi aytgan qo'shig'i qattu deb nomlanadi ushbu qo'shiq mubinlolo bilan duet sifatida kuylangan do'stlar sizga massaning eng yoqqan qo'shig'i qaysi kommentariyada yozib qoldiring hamda keyingi yuzta fakt qaysi reper haqida bo'lishini ham kommentariyada yozib qoldiring men uzmir haqida 100 ta fakt tayyorlaganman ushbu videoni ham hozirroq ko'rishga o'ting videoga like bosing kanalga obuna bo'ling keyingi videolarda ko'rishguncha